Muslim o'z taqdim etadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mo'jizalari. 14-chi mo'jiza. Xurmoning shoxi daraxtdan pastga tushib, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga keldi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, "Sahobalaringiz nima deyishmoqda?" deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning atroflarida shohshabbalar yotardi. Uzot sallallohu alayhi va sallam, "Senga bir oyat alomat ko'rsataymi?" dedilar. U "Ha" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ulardan bir shohni chaqirdilar. U yerga chiziq tortib, ariqcha qilib keldi va sajdaga bordi. So'ng boshini ko'tardi. Keyin unga qaytishni buyurgandilar, shoh yana qaytib ketdi. Omiri, "Ey Omir ibn Sa'sa'a oilasi, Allohga qasam, u aytgan hech bir narsani yolg'on demayman," dedi. Boshqa rivoyatda bunday keltiriladi. Bir arobiy Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga kelib, "Seni Allohning elchisi ekaningni qanday bilaman?" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Mana shu xurmo shoxlaridan birini chaqirsam va u kelsa mening payg'ambar ekanimga guvohlik berasanmi?" dedilar. U "Ha" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xurmo shoxini chaqirdilar. U daraxtdan tushib Payg'ambarimiz alayhissalom oldilarigacha sakrab-sakrab yetib keldi. So'ng unga "Qayt" dedilar. U yana joyiga qaytib ketdi. Arobiy, "Sen Allohning elchisi ekaningga guvohlik beraman va iymon keltiraman," dedi.